Assalomu alaykum hammaga. Biza Zajim X modelimizni турецкий кожа dan, Crazy Horse'dan ishlab chiqardik. Eng asosiysi turk кожа si, undan tashqari YKK Mildex original knopka, ochilib yopilishlari sariyodek ishlaydi, juda ham yumshoqqina. И knopka uchun biza yarim yil garantiya beramiz. Undan tashqari ichidagi зажим qisqichi uchun 1 yil garantiya beramiz. Puldan olib qo'yish juda ham oson. Ichki qismida kartalar soni, bu yoqga ikkita soldik, bitta soldik, bu yoqda ikkita karta soldik, bu yoqga bitta, jami oltita karta turibdi, 30 ta kupyura. Yopilib ochilishlari juda ham yumshoq. Buni har xil ranglardan bor. Jigari 100% qo'l mehnati, ranglar juda ham сочный: yashil, och jigarrang rangida, undan tashqari qizil rangda, undan tashqari fiolet rangdan ishlab chiqarib qo'yganmiz. Zakazga bemalol direktiga yozaverasizlar yoki bo'lmasam telefon nomer yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib buyurtma bersanglar ham bo'ladi.